Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakatuh. Giftbox shohida kanalimni aziz kuzatuvchilarim, men sizlarga bugun buket yig'ishni o'rgataman. Sердечко коробкаni shu ko'rinishga keltirib oldim. Buni keltirish qiyin emas. Koробкаni qopqog'ini, uch qismini ko'rganingizdek, ozgina ochib, keyin pistolet kli yordamida shu ko'rinishda yopishtirib oldim. Endi bu koробкамизга gul yig'amiz. Men bugun lola gulidan foydalandim. Lola gulidan foydalanib, chiroyli qilib sizlarga hozir kompozitsiya yaratishga harakat qilaman. Buning uchun menga shu qo'limdagi zelili kerak bo'ladi. Bugungi videoyim sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman. Bu qo'limdagi zelyonkaga botirilgan shpashkala. Shu shpashkaladan foydalanib, buketimizni yig'amiz. Asosan 3 xil buton bor, ya'ni lola. Lolaning tek qismini shpashka yordamida qotirib olamiz. Doim svejiy suvga yoki yasab qo'ygan gullaringizga har doim shpashkani uchli joyini emas, tek qismini tiqinglar. Sababi suv yorilib ketmaydi. Buketingizda bir tekisda turadi. Sonlarning har birini shunaqa ko'rinishda chiroyli qilib zelyon qo'ydim. Uning tanlashda ham ahamiyat beringlar. Men oldin boshqacha zelyondan foydalanardim. Hozir faqat shunaqa zelyon qolgan ekan, shu tufayli bu safargi videoyimda lolaning barglari uchun shu zelyondan foydalandim. O'zi boshqacha zelyondan foydalanaman. Meni ko'p kuzatadiganlar juda yaxshi bilishadi. Bu zelinam yomon emas, lekin anaqadir menga yoqmadi. Chunki uje ko'zim o'rganib qolgan, har doim bir xil zelin ishlatganimgami, ko'zimga unaqa chiroyli bo'lib ko'rinmayapti. Shu tufayli sizlarga maslahat, iloji boricha zelin tanlayotganda ehtiyot bo'linglar. Menga o'xshab adashib qolmanglar. Bu koробкамиз, uchtali koробкамиз eng kichkinasi. Bunga oladan 7-ta ketadi. Atirguldan bo'lsa 4-ta. Chunki atirgul katta. Videoyimni tomosha qilayotganlar qanaqa qilib qip-qizil qilib chiqardingiz deb so'raysizlar baribir. Qip-qizil chiqarish rang videolarim YouTube kanalimda bor. Videolarimni orasida bemalol ko'rishingiz mumkin. Qizil rang chiqarishga qiynalayotgan bo'lsangiz, bemalol Telegramdan yozinglar. İnşallah savolingizga javob beraman. Mendan ko'pchiligingiz so'rabsizlar, diadema, korona videolar chiqaring deb. İnşallah planlarimda bor. Xudo xohlasa chiqaraman. Lekin sizlardan like, comment juda kam. To'g'risi aytsam, xafa bo'laman. Sababi juda ham prosmotr kam, like kam. Sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar menga energiya beradi, lekin shu energiyani so'ndirmaslar. Shuning uchun xafaman. Shunga qizlajonlar, layklarni ayamanglar. Ko'rganingizdan keyin obязательно layk bosib qo'yish esingizdan chiqmasin. Xursand bo'laman. Sizlarni qancha layklaringiz ko'p bo'lsa, shuncha meni auditoriyam ham kengayadi. I meni videolarim YouTube'da odamlar ko'radi. Shuning uchun sizlardan iltimos, meni qo'llab-quvvatlab, like bosib, xohlasangiz comment yozib qoldiringlar. Sizlardan juda ham xursand bo'laman. Ularni orasi muncha ochilgan deyishingiz mumkin. Sizlar zich qilib ham qilsangiz bo'ladi. Lekin meni zakasim bo'yicha zich emas. Shu ko'rinishda yoqqani uchun klientimizga yana zakaz qildilar. Shunga har doim bir xil narsa qilgim kelmaydi, lekin doimiy klientlaringiz sizni qilgan ishingiz yoqqani uchun har doim bir xil narsani zakaz qilib berishligisi bu tabiiy hol. Qizlajonlar, Telegram, Instagram kanallarimga a'zo bo'lib olinglar. Videolarimni kuzatib, menga poddeshka bersanglar, inshaalloh kanalim rivoji uchun xudo xolisa bizga ham 10K bo'lish niyatim bor. U 10K bo'lish uchun sizlarning adskina poddeshkinglar, mehringlar kerak.
Bilmanki mana azizlarım like basıp koyuş esirden çıkmasın. Mana kollab kuvatlab inşallah onka buluşumuzda yordam berip like basıp kollab kuvatlıgatgan insanlardan Allah razı basın. Hammelan yaş koraman bariliga şükür. İlacı bosa videolarımı tarqatıştayam yordam berilib. Çünkü man kurumman gruplarda, Instagram'da oddiy darslarni online kurs deb sotishyapti. Bu oddiy narsa. Birovdan o'rganib olib pulga sotish bilmadim. Vijdon o'ziga bersin. G'ibat qilish emas, lekin prosta tekin narsani ko'rib olib online kurslar ochib tashayotgan qizlar bordi. Ushlarga prosta tak achinaman. Chunki birinchidan birovni mehnatini o'zlashtiryapti. Ikkinchidan birovni mehnatini yuzaga chiqarmasdan odamlarga pul ishlash uchun sotyapti. Mana hamma yasayotganlarim Alloh roziligi uchun to'g'risi. Men YouTube'dan pul olmaganman. Mana 2 yildan oshdi. 2 yildan oshgan bo'lsa 2021 yildan qo'yishni boshlagan ekanman. Videolarni 2 yildan oshgan bo'lsa ham biror marta misol uchun YouTube menga ma'pul, sen shuncha video chiqaryapsan, tekinga deb misoli pul bermagan. Mayli, beradimi, bermaydimi menga qizig'i yo'q. Menga sizlarni poddeshkinglar duo qilib yozishinglar muhim. Menga shunaqa chiroyli kommentlar yozasizlar, to'g'risi. Unaqa yozib qoldirayotgan insonlardan yana bir bor aytaman, Alloh rozi bo'lsin. Komment yozib, qo'llab-quvvatlab, mana shunchalik poddeshka qilyapsizlar. Keyingi videolarimga motivatsiya beryapsizlar. Lekin prosmotr etganimdek juda kam. Mayli. İnşallah prosmotrlayam bo'lib qolar. Sizlar bilan gap bilan bo'lib videoyim ham o'z nihoyasiga yetib qolibdi. Ko'rib turganingizdek, oralar ochiq edi. Ustimni bilan yopib tashlayman. Shu iskustvini nimagadir hamma yo'qadi. Tavba. Mana tayyor bo'ldi. Endi yonlarini bekitib yuboraman. Mana yon tomonlari ham ochiq edi. Ularni yopib bordim yashil boyagi barglar bilan. Bugungi videoyimiz o'z nihoyasiga yetibdi. Bugungi o'tkazgan video vaqtingiz uchun rozi bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha Allohga omonat bo'linglar.